Zafer, yaxşımı sən? Yomon. Tamojna portlab ketdi. Bilmayman nima sabab. Hozir bu azgina tushgani olov mashindan mashrutgacha bo'ladi. Tamojna. Lekin bizaga ham yomon ta'sir qildi. Derazani otvordi mana. Sindirib karnizlar uchib deraza. Chiqaysin o'ynasi yo'q. Ayoqqa ketib qopti. Sudan kelganlar bor ekan. Mana bu. Oynacho. Oynacho mayla bala. Hasse chuvalyapti. Assalomu alaykum hammaga. Bugun 28-sentyabr. Tong sahar 4. 10 ta kam tushirdi, portlash bo'ldi. Juda ham katta portlash bo'ldi. Uylarning ahvoli. Men mashin bizdan uyda emas, hammaning uyida shunaqa. Mana ko'rib turganlaringiz. Odamlar mana eshiklar qulab ketgan. Nima demoqchiman? Bu xonadondagi turgan odamlarni hozir hammasi stressda. İnşallah ko'zlaringni ochganlaringdan ertalab bo'lgani iloj bo'lsa, kimni bo'sh vaqti bo'lsa, mana shu xonadondagi odamlarga azgicha bo'lsa ham yordam berishlaringni iltimos qilib qolaman. Yozib yordam so'rayman. Faqat biz uchun emas, qolgan odamlar, oilalar bor, hammasi stressda. Hatto bu nimadirlarni olib chiqishga hammani taklif qilaman, iltimos qilaman. Kak qanaqa tushuntiraman, o'zim ham hozir stressdaman. Rostakan uxlab yotdim. Allohning mehribonchiligi bilan hech qanday ishda chiqmadi. Hozirroq yirtilishdan, kesilishda bor. O'zi ham boshimga shunday tushgan, uxlab yotgandim. Iloj bo'lsa hammalaringdan so'rayman. Yordamga ertalabdan hashar, birodarlik, hammamiz bitta xalq.
bitti anafada bize. Ama deydi, hamşehir bize avtobüsü tülemem kilişme yaptı. Hemen gel rahmet. Allah razı olsun hammadan. Hammasi yaxshi. Lekin gün zor juda qattiq portlagan. Men tasavvur qilaveringlar mana. Men o'zim ham o'tayotganman. Narsalarni yig'ishtirdim. Sekin mana hozirdan boshladim. Chunki o'zimizdan boshqa hech kim qirishmaydi. O'zimizni xonadon. Hamdagi qo'shnilarga ham yordam bersak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum hammaga yana bir bor. Bu ikkinchi murojaatim. Bu mana shu domlaga bo'lgan mana shunaqa talofat etgan domlani egasiga bu narsa. Hozir hamma ketib qoldi, stressga tushib, qo'rqdi, boshqa qildi. Hatto bu o'sha bitta xonadondan bitta odam kelib, xuddi bizga o'xshab, mana bunday oqim narsalarimizni bitta xonaga yig'ib, qarab turganlaring maqsadga muvofiq bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga. Udarda kuchi shunchalik kuchli bo'lganki to'kib tashlagan. To'g'ri qara. Qasi yong'anam.